Misli yo'q zot. Allohning zoti boshqa narsalarga o'xshamasdi ayon. O'z-o'zidan ma'lumki, yaratuvchi zot o'zi yaratgan narsalardan tubdan farq qiladi. Shuning uchun ham Alloh eshitadi deganimizda, uning eshitishi o'ziga xos bo'lib, biz kabi yoki boshqa maxluqlar kabi quloq va shunga o'xshash boshqa a'zolar bilan emas, bizga ma'lum bo'lmagan o'ziga xos bir eshitish bilan eshitadi. Shuningdek, Alloh ko'radi deganimizda, bizning ko'zimiz kabi ko'z bilan emas, balki o'ziga xos ko'rish bilan ko'radi. Shuningdek, boshqa sifatlari ham shunga o'xshashdir. Lekin ba'zi odamlar bu borada katta xatoga yo'l qo'yadilar va Allohning sifatlarida ixtilof qiladilar. Ba'zi qavmlar Alloh bir necha ruhlardan iborat bo'lib, bu ruhlar sanam ruhlarga taqalgandir deb e'tiqod qilishgan. Boshqa birovlar esa Alloh yerda yashovchi narsalardan ba'zilarida o'rin olgan deb e'tiqod qiladilar. Islom esa bu masalani o'z o'rnida to'g'ri hal qilib, Alloh to'g'risidagi barcha shubhali va botil e'tiqodlarni puchga chiqaradi. Islom nazariyasi bo'yicha borliqni yaratgan yagona yaratuvchisi bo'lib, u barcha barkamol, benuqson sifatlarga egadir. Biz Allohni turli narsalarga o'xshatishdan va uning jismi bor deb ta'riflashdan, Alloh yaratgan narsalarning sifatini Allohga nisbat berishdan o'zimizni saqlamog'imiz lozim. Qur'oni Karim An'am surasida Allohni quyidagicha sifatlaydi. La tudrikuhul absaru va huwa yudrikul absar. Ko'zlar uni idrok eta olmas. U ko'zlarni idrok etar. Alloh ko'zlarni bu dunyo ashyolarini ko'rish uchun yaratgan. Ko'zlar mazkur vazifalarni bajaradilar xolos. Ammo imkonlaridan tashqari narsani bajarishga qodir emaslar. Ko'zlar ma'lum masofadagi narsalarni ko'radi. Undan uzoqdagisini ko'ra olmaydi. Bu esa o'sha ma'lum masofadan naridagi ko'zga ko'rinmagan narsa yo'qdir degani emas. Shuningdek, ko'z ma'lum hajmdagi narsalarni ko'radi. Undan kichikrog'ini ko'ra olmaydi. So'ngra narsalarni kattalashtirib beruvchi asboblarni ishga soladi. Ular ham ma'lum kattalikdagi narsalarnigina ko'rishda yordam bera oladilar. Ammo atom, proton, neytron kabi unsurlarni ko'ra olmaydi. Hozirgi fan bu zarralarning borligini tasdiqlaydi. Ammo hech kim ularni o'z ko'zi bilan ko'rgan emas. Shunday ekan, Allohni o'z ko'zim bilan ko'rmagunimcha uning borligiga ishonmayman deguvchilarning aqliga shubha bilan qarashdan boshqa iloj qolmaydi. Alloh yaratgan narsalarni ko'rishga ojizlik qilayotgan saning ojiz ko'zing azaliy, sen ko'rgan va bilgan va his qilgan narsalardan batamom boshqa xususiyatdagi zotni qanday qilib ko'ra oladi? Insonga Alloh zotini ko'rish qobiliyati berilmagan. Ulardan bu narsani ko'rish talab qilinmagan ham. Va huval latiful xabir. U latif va xabardor zotdir. U har bir narsani daqiq va nozik joylarigacha biluvchi zotdir. U har bir narsadan xabardor zotdir. Laysa kamitlihi shay. U zotga o'xshash hech narsa yo'qdir. Alloh taolo o'z zotida, sifatida, amallarida yakka-yu yagonadir. Zotida, sifatida, amallarida biror narsaga o'xshash bo'lish nuqsonidan pokdir. Allohning zotini, sifatini yoki amallarini maxluqotlarning zotiga, sifatiga yoki amallariga o'xshash gunohi azimdir. Allohning zotiga o'xshash zot yo'q. Allohning sifatiga o'xshash sifat yo'q. Allohning ismiga o'xshash ism yo'q.
Allohning amaliga o'xshash amal yo'q. Ahli sunna va jamoaning e'tiqodi shudur. Qur'oni Karimning Toha surasida Ya'lamu ma bayna aydihim va ma xalfahum va la yuhituna bihi ilman degan. Bu ularning oldilaridagi narsalarini ham, orqalaridagi narsalarini ham bilur. Ular esa uni ilm ila ihata qila olmaslar. Alloh taolo bandalarining kelajagini ham biladi, o'tmishini ham biladi. Uning bilmagan narsasi yo'q. Ilmning barchasi Allohnikidir. Odamlar esa hech narsa bilmaslar. Ayniqsa Alloh taoloni hech qanday ilm ila ihata qila olmaslar. Zuhruf surasida aytiladiki, Subhana rabbis samawati wal ard rabbil arshi amma yasifun. Osmonlar va yerning Robbi, arshning Robbi ular qilayotgan vasfdan faktor. Ya'ni osmonlar va yerni yaratib, tadbirini qilib turuvchi zot. Arshni yaratib, tadbirini qilib turuvchi Alloh mushriklar unga qarshi to'qiyotgan nuqsondan faktor. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Alloh yaratgan narsalar haqida fikr yuritishga buyurgan bo'lsalar-da, Allohning zoti haqida fikr yuritishni man qilganlar.